Darajani ochib chiqsam, har biriga ko'paytiriladi. 4 ga minus 1 taqsim 2, 2 ni darajasi esa 1, 1 ga minus 1 taqsim 2 ko'paytiriladi. 4 ga yarimni ko'paytirsam, 3 ning minus ikkinchisi minus yarimni ko'paytirsam, 2 ga 2 ni birinchi darajasiga 1 ga minus yarimni ko'paytirsam, 2 ni minus 1 taqsim ikkinchisi. Mana bu 3 ning kvadratini minus uchinchisi ko'paytirilgan 2 ni minus ikkinchisi. Suratni o'zini yozib olaman. Kvadratni minus uchinchisi, 3 ni minus oltinchisi. Chunki ko'payadi. 2 ni minus ikkinchisi. Kasr chizig'i bo'lish degani bo'lganimizda bir xil asosli sonlar ayriladi. Ya'ni 3 da minus ikkinchisidan ayiramiz, minus 6 ni. Ko'paytirilgan 2 ni minus 1 taqsim ikkinchisidan ayriladi, minus 2. Bu kerak emas edi. 3 ni minusga minus plus bo'ladi. Minus ikkinchisi qo'shilgan 6, ko'paytirilgan 2 ni minus 1 taqsim ikkinchisi qo'shilgan 2. Minus 2 ga 6 ni qo'shsam 3 ni to'rtinchisi ko'paytirilgan 2 ga 2 ni minus 1 taqsim 2 plus 2, ya'ni 2 dan yarim ayriladi. Shunda 1 yarim qoladi. 3 taqsim ikkinchisi qoladi. 3 ni to'rtinchisi 81 ga teng. Ko'paytirilgan. Bu 2 ildiz ostida 2 ga teng. Chunki bittasi chiqib ketadi va bittasi qoladi. Ularni umumiy ko'paytirsam 162 ildiz ostida 2 degan javobimiz chiqadi.